Assalomu alaykum barcha YouTube kuzatib o'tirgan akalar opa-singillar, bugun sizlar Avtoshartus kanalini tomosha qilmoqdasizlar. Mana Avtoshartus kanalidan yangidan yangiliklar, skuterlar keldi. Albatta, bitta eski 49 kub bular. 49 kub. Mana shitlari bilan to'lma. Balonlar uski, lekin balonlari. Shiroki balon. Uski. Uski 5 yosh uski. Ha. 6.5 ming so'm aytyapti muomalasini. 6.5. 6.5 ming so'm aytyapti narxini, mana muomalasi bor edi, mana o'rta setka petkalari bilan. Qatalog chilmaga. Bu ham. Videoga bitta like bosib, obuna bo'lsangizlar, jigarlarimiz tushuntirganimiz uchun. Kubi 49 kub. Keyin bo'lim mana Daylan skuter so'ragan akalarimizga Daylan skuterlar buni bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Prostoylar degan. Narxi 4700 dan boshlanadi, hozir kabi o'qilar 5.5 ming so'mgacha. Mana kalotka orqalari. Mana zapaska. Balon orqa baloni ham zapaska deymiz. Motor bilan 110 kub. Bu Koreys gaz akalar o'qilar. Yurilgan mana proyektlari. Fulga balondan tashqa qo'yilgan. Telefon nomeri keladigan bo'lsa +992 93 99 97 96 telefon nomerida bemalol murojaat qilaverasizlar, jigarlarimiz, tomoshabin akalarimiz. Ya'niki, mana bu nomerimiz +992 93 99 97 96. Undan tashqari 93 qo'yasizlar, 3-6. Raqam 3-6. 33-03. Muravillarga keladigan bo'lsak, muravillar razaklarimiz 11.5 dan boshlanadi, to 13.5 ming so'mgacha. Balonlar 12 ga 400. 12 ga 400. Vilka keladigan bo'lsak, vilka 43lik. 3 farali. Mana kabina kuzovlari bemalol. Kuzov tozuniga 1.60, yeniga 1.10. Mana bu firmalar ham bor, bu firmalar. Mana oldi balonlar almashadi. Vilka 43lik, kolonkasi bor, bultuzi bor, chepilan zavodi bor. Nima desam, bekautama desangiz bo'ladi. Bitta buni yonboshlari, dugalari bor. Balonni ko'rib turgan bo'lsangiz, balon 12 450lik, 5 ga ekan. Akkumulyatorlari keladigan bo'lsa, akkumulyator 86, 58, 62, 76 degan akkumulyatorlar. Hamma akkumulyatorlardan bor. Fosforli murabbi so'ragan akkumulyatorlarimiz bo'lsa, fosforli murabbilardan ham bor. Mana bizda bu mezda firma. Bular. Bular narxi 11.5 ming azaklar o'tadir mana mezda firmalar. To'g'ri tushuningizlar, bugun polni chang shamol bo'ldi. Shuna azaklarimiz bularimiz bugun mana fosforli. Polni o'tirib qolib chang shamollar. Ko'pchilik akalar kreditga so'rayapti, keyin kreditga so'ragan akalarimiz berilmaydi ham emas, beriladi, faqat bosh to'lovi 8 dan 10 ming so'mgacha. Qolgan to'lovlari jigarlarimiz 3000, 2000 kelishilgan holatda qancha pul summa qolsa, shu summani to'laysizlar. Oxirgi summalarni jigarlarimiz 15 kun, 20 kun, 1 oy davomida to oylik olguncha kutib turish miqdori bor. Sizlarga qaysi murabbiylar ma'qul kelsa, shu murabbiylarni shuni videodan screenshot qilasizlar, dan jo'natasizlar. Bemalol sizlarga nima desam bo'ladi, shu murabbiylardan ko'rsatamiz. Surati borma degan akalarimiz bo'lsa, mana kabina. Mana kabina o'rnatilgan holati. Kabinani ham bemalol ko'rib olasizlar, foydali videolar. Murabbiy azaklar ukalar 11.5 dan boshlanadi, 13.5 so'mgacha murabbiy bor. Kabina adina sotiladigan avtomobillarimiz, adina kabinalarimiz ham bor. Mana